Ham kelib qoldik. Assalomu alaykum. Boshliq, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Boshliq, Nima bugun gaplar? Menga ertaroq javob berib turing, ishim bor edi-da. Bugun bugun 1 million kassa qilib qo'yishing kerakda. Bugun meni ham gapim borda. Kassa qilib qo'ysang, ketaverasan ertaroq. Ha, bo'ldi, bo'lmasam 1 million bo'lsa 1 millionda. Ketaveramanmi keyin? Ketaveraman. Qimmatroqdan mana ham qo'ysam, tez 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 1 million bo'lardi. Qimmatrog'idan olishim kerakda. Somsani eng zo'rlari mana shu yerda. Shulardan ham tezroq solsam, tezroq bo'lardi bugungi. Trendda oddiy xamirni ham o'zi bitta yumalatadi, tayyor bo'ladida. Men chuchvarasidan ham solaychi Musani. Musani chuchvaralari ham zo'rda, bitta issiq suvga soladi, tayyorda. Shu bilan ham tezroq 1 million bo'lib qolardi-da.